Man yoqtirgan shirinlik: Snickers, либо Alyonka, либо KitKat. Hop. Nima olib keldingiz? Hop. Shirinlik nima olib kelgansiz? Man yoqtirgan snack: Sirli chips Cheers'dan. Hop, как раз o'shanda. Bilmayman deb o'ylaysan. Hop. Cheers qachon yeysiz-da Cheers olganim? Man bilamanmi? Qoyil lekin. Man yoqtirgan ichimlik: без gaz suv yokida Сочная долина ni multifruit. Multifruit. Banako. Man yoqtirgan meva: mandarin либо banan. Серьезно? Ikkalasi ham. Qanday havasini topdingiz? Topolmaslik kerak deb o'yladim. Sen jinni bo'psan. O'zimga mojito olib keldim, если что. Ha, клубничный. O'zingizga ham mojito. Ha. Ey, sen suv ichasan chunki. O'zimga творожный shirinlik oldim. Nima, menga bermadingiz buni? Man bunaqa yemayman. Bilaman. O'shaning uchun o'shani. Mojito ichardim men. Mojito ichmaysan, mumkin emas. Sen suv ichasan. Mojito ham ichaman.